Yo'l yo'lakay odamni olib ketaveraman-a? Mehmonlarga, mehmonlarga. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka qo'yiluvdi mostayda anjan stankasiga. O'tiring. Olib borib berasiz. Olib borib beraman, o'tiring. Anta odam bormi? Bilmayman. Boramman, aka assalomu alaykum. Qorasuv bir akajon, dunyo orqasi. O'tiring, o'tiring. Bo'ldi akajon. Hop, boramman, jarajon. Taksi o'tirdim mana. Hozir 10 minutda boraman men. Assalomu alaykum. Yaxshi. Assalomu alaykum. Bo'ldi. Salom. Yo, aka odamiz bor. Ey, o'tiring, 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 sig'amiz. Sergeli. O'tiring. 5000. Ha, o'tiring, o'tiring, bular. Bular qayoqqa? Ya, bo'ldi, bo'ldi, sig'am, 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 sig'am. Qo'yloq, Sergeli. Qanday bo'ladi, akajon bu? G'alatiroq emasmi? İyi, yana, yap. Ya, aka bo'ldi, odam qildim. Mana, o'tiring. Birinchi meni tashlaysizmi? Birinchi meni tashlaysiz. Siz ham ketasizmi? Shundan klient mana aka. Tushib qolamiz, qayerga sig'adi? Tush, tush. Abu Ali Yu Instagramda hamma eshigini ochib qo'yib qo'ydi. Ha, o'yinga tushyapti. Sizlar ham bo'lsa bitta. Sekin yuraveraman. Ey, yo'q. Sekin yuradi. Bo, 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 tush. Qani, qani. Bo, mana yuryapti. Tush, tush, bo, tez. Ketdi, ketdi. Faqat chiroyli o'ynab. Sekin. Yanaqda shunginglar? Nimaga navoga bormaydi, onamu? Aka sizlar olaykum. Yaxshi, aka, seki qani. Nima? Qani, qazoqmacha borki, sizmi? Seki qani, seki, seki, seki. Bo'yi. Ha, Instagramda rasmingizni ko'rib qoldim. Osh yeb o'tirdik. O'shani aytaman, qayerga ketdi? Qayerga ketdi? De, onam men bilan rasm tushmasa kerak. O'tirib ketdi. Onang to'y bo'lib deri baqirma. Qayerga ketdi? Mashinasiga o'tirib ketdi. Sherak ketdimi? Ha, ketdi. Qayman. Bo, tinchlikmi, nima? Men aka rasm tushim kerak u bilan. Lakchalarni olishim kerak. Jon kechirib klass boshish kerak menga aka. Ana shu yerda borsam topaman buni. Ana topas, tezroq boring. Bo'l lakajon. Seka, seka, seka. Rasm? Rasm. Aqlli odamni g'alati. Kim? Orasdan chet ellik desang yotib olib yalasha de. Ha. Ar to'zing. Balosi yaxshi bo'ldi. Ikkalang kirding, men kira olmadim. Shunga xursandmisan endi? Men 2 yil tayinlanganman, kelgan o'tdim testga. 2 yil tayyorlangan bo'lsak, men nima qildim? 2 yil o'yin yurdim, sport qilib, treningovka qilib, kachon. Sport fak o'zi ko'plik qiladi, Shahmoz sizga to'g'ri. Sardor, qarang. Hasanboy Do'smatov qayerim kam mana. Muskulni qarang, o'tganmas bu. Ishqirs kam emas. Bir xilda Hasanboy Do'smatov bilan. Bu SMS so'rash adashgan bular. To'g'ri, adashgan. Kirgan o'zi bu. Yoki sen adashib yuborgan bo'lsang. SMSdan adashish mumkinmi? Adashish mumkin. Yana bitta tekshirish. Tur, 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 tur. Kim? Kim? Keldimi? Nima bu? Va tabriklar. O'tir, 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 nima bu? Qani, kir. Qani, qani, ko'raylik, ko'raylik, qani. Ha, kirdim. Ha, xursand. Kirdingmi? Qo'ycham berim endi deb o'sha tug'ibdi. Men surashni Navoiy ketdi, akalar. Keyin bitta sizni kvartira bo'lsa, ashki kvartirada yotmadim men, tushundingizmi? Boshingizda qolsin kvartira. Ey, ko'rmagani ko'rgani qursin. O'chirdim-ku. Voy, voy, 3 oylik pulni bermaganga shunchami? Bitta shunda bor ekanda kvartira. Bolalar, o'zimiz ham insof qolmadi, kvartira pulini bermadi. Nimaga televizorni sotasan? Nimaga sotasan? Assalomu alaykum, televizor sotib tushsam yurganim yo'q. Jo'ra magistr kirgan o'sha shunga haq berdi, ammo menga oshlan yedi yana bunday. Ha, to'g'ri, yegan og'iz uyalar. Tovba qildim yana men u yedik. Ey, noinsoflar. 3 oylik kvartira pulini bermadi. Indamadim. Televizor sotding. Indamadim. Mikrovalnovka qani? Ey, ey, men sotmadim akajon. Mikrovalnovka men sotmadim akajon. Sotmadik. Voy. Voy, to'xta. Mikrovalnovkani bildim. Xalajinni bilmaganini qara. Voy. Voy, to'xta. Kir mashinani ham bilmadi-yu. Tovba qildim, arasida bitta normal bachaman ekanmanda bularni. Sovuq ekan. Ha. Bunasi kiyib olish kerak shuni. Ha, keyingi safar. Biz uyimizdagini ustimga ham kiydirib qo'yishadi. Bu yosh bolaga qaragandek qarashadi. Faqat shu. O'zim misolchi mana. Oilaviy biznesimiz bor. Harakat qilsam bo'ladimi? 27 ga to'ldim.
مثال چون بیزنس بیت شکست نجای بیارسه شو بیزنس یورت آنی من لیکن اول فقط یوش بله یه کاری کنده یا یه پلامیسه یوش بله راست نم یوش بله یه کنده نی این دیگر میاد دیگر بذار من هم 30 کردم حالا میری که لمنگیش آنیش میاد بله سام او ازم بیزنس باشه دیت سام یا حالا یوش بله سام دنیا کارش یوش بله چه دیجی دیجی که دوستی یوش بله برو خاله راجی این مکانم شکیت بود کیت کیتام فقط بسافر باس کیتیلی شو خوردن چک باس ماست. سیب تو فرگیم کارش. ایچ کار. گهی گهیم کارش. اوت کن یعنی توخت والش یو. یوخ توخت. 100 فایز باس. 100 فایز. بودی. کیم کیم برای چی باس نمی بوده؟ کولا بیاره. کولا؟ کت. بود کت. کن با. نما قلمز اند. وای فکر میکنم ما دیگه از برانچ هایش نتفرم. اما نمانت بالد تریان که کیش میدن سری. کیش راستله بالد. ماشین هم زن بالون کیشی رو پالدی داشت رو برام میسلام. اتلاس. آب؟ دالون. اتلاس. خازر. اتلامس. شومده والله آخر بو من ماشینم من ماشینم آتیده اوش پیش کنده گپلاش کرده بوزم یک کور میم خوش بیتم سلام علیکم یاشم سلام کلا علیکم السلام بیت شهرم قاگانده که من شهرم ساتمان که تمام التماس میکنم آپالیه کیم چی گودینگ من شهر ساتی میگن یوهل میسام شهر بیزنس ترکشیلی ده که کی چه پال وقتی رو یوگا باره ساتیم ترود کت قسم سر کت ترود 5000 سات که ما تور میم آپالیه که التماس جنگ که بیرسته باش آردنیم بالایش این دوبلم یه وقتی هم که من 20000 باش شرط من اینی یه بار افام مرا کسیم بیاد سوال نخواهد داد که تو تاریخ روزهای من چی هنیه بیار آورد سعی میکنم باور کنم اتمام کنم مالم نخواهد من بیزنس بیت خوی مادرم. آن شنید ما زیست مومید اگه چونم. توی مکان پولیسینگ ای بی شهرام موسه که چونم. یوغه. شهرام موسه. نقدی بیت سالم اندی. آها. آره شکر. آره شکر. آره شبه. تو سر. اه. یه شبه لگ بخیه. شن نگورتیم. ای اگه چون خسته موید دوست ماست. دوورد منه. توی مکان یوگرتر گم نیام من باشه گم با. یه بتر سیگم دیگم که میذیم. آها. تام من یوندی یزوه. سکن سو زیست کت کی دست آخه من اورژن نه. آها. آب کردم. آب کردم. بیار بخشم کن. Aytdim, aka ketaylik dedim. Aka jon, meni ko'zim mayli, siz ham ko'zingizni ayib qildi. Chaqiram deb adashgan ekan, aka jon, siz kel, kel, kim kel, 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 hali. Ibi, aka, aka jon, aka jon, urma, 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 urma. Yurak bir aka miyor vardı. Audio Jungle. Remember
karşıma şaka bu geldi. Söyle gülü pot vardı. Ne var mı? Ben sakıldım. Hemen kiloyun yapıyor onu. Bakılırsa Instagram'da çıkları yıkıştır telefonunu. Ve mesele yapıyor mu? Bana. Okey. Okey. Oradan buradan gereğmez mi? Yardım. Okey mi bu? Tinçliği mi? Yardım gerek. Ne? Akanım yardım kere. Yardım ülke. Çırağı uçurup boy gözümge düşer. Çırağı değil mi? Şu çırağı kalsın bunu uçurup koyalım. Çırağı tıkılıyor az tutuyor. Oğlum çırağı. Ne? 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 Bu şunu yapmam ya. Vay lan şunu yapmam. Rahmat bolalar rahmat. Qizlar, maqom challenge Uzbekistan. Keltirsa yuz balo qo'shal bevafo aga. Keltirsa yuz balo qo'shal bevafo aga. Kelsin agar yuzimni ursam balo aga. Maqom challenge Uzbekistan. Salom. Qalaysiz? Palakatda bu. Alo. Ismingiz nima yaxshi qiz? Akajon mashinam orqasidan urdiman. Toshkentga o'tirdim, urdim. Voy yaxshi qiz. Nima qilib qo'ydingiz? Mashinamizdan orqasidan kelib soldingiz-ku deb shantajlik qilmoqchimizdilar, a? Mukammal joyga qo'yib olar. Men senga butki to'xtamagin dedim. Hop desa bo'lmaydi deb aytganda. Nima qilaman? Kim qo'yadimi? Toz, meni sesi bo'q. Ne bakırma? Onam aytuvdi bacham Toshkentga borma yomon. So. Shot berib oling. Sizga berib oling. Orta soat to'r bo'ldi. Baba qiladigan ishimiz yo'q, uyga kirish kerak. Ko'chani bolalari soat so'rdi, ko'chada yuradi. Tushundingmi? Nima qilasan uyda? Orta nima qilasan? Va to'xta. To'xta. Ha?
Ha, parvon, qo'shdingmi? Nima? Nima bizga qo'shilmay qo'ydingmi? Ha, bu yuzda o'tiradigan bo'lib qolganmi? Voy, bu mana cho'chi bo'lmi? Qattan chiqib yotsin. Ha? Telefon, telefoning nomisan? Qo'lingni tort. Aqlli bolalar ertaroq turib cho'milib uyga boradi. Audio Jungle. Audio Jungle.